Assalomu alaykum. Anglayotganinglar Turma xotirlari mahbus ruhlar. Avtori Abduvali Ayub. Qurbonliqim muborak. Qurban hayitining aniq kunini uqalmay yuratdim. Amaliyotda uqsammu menga foydasi yo'q edi. Hech kim oilamga, qarindoshlarimga xabarimni deyolmaydi. Mening hayotligimni aytolmaydi. Mening kunni, oyni bilolmay, tog'ni, bog'ni, chitsiz osmonni va yulduzlarni ko'rolmay yashayotganligimni deb qo'yolmaydi. Qamoqda ekanligimni, oilam va qadrdonlarim nafas ilayotgan havoni meningmi sumirib yashayotganligimni yetkazolmaydi. Shundaqdimi, hit kunidan tamoyim bor edi. Hitda qamoqxonaning biror iltifoti tutib qolarmi, uydagilarga jon jigarlarimga saq ekanligimni yetkazishga fursat bo'larmi deb o'ylabmi qolatdim va shuni umid qilatdim. Agar Uyg'urga hitlik e'tibor bo'lsa, saq salomat ekanligimni deb qo'yskan deydim. Shuni so'raydim. Hit kunlari yezilar va shahardagi nomrat oilalarga iltifot qiladigan kompartiyadan bir gundupay Qurban hit kunini boshqacha bir usulda esimdan chiqmas qilib deb berdi. Men turayotgan birinchi korpusga mas'ul G'chang hitning harpisi kuni atayin kelib atiki Qurban hitda namoz o'qimaslik haqida ogohlantirdi. Kamirdoshlarga meni qattiq nazorat qilishni topiladi. Ondan menga jinoyatimga to'liq pushaymon qilish haqida keskin buyruq berib ketib qoldi. G'chang pokizlikqa ahamiyat beradi. Mahbuslarning xalada kir yuyishiga yo'l qo'yadi. Hit kuni saharda yana Uyg'urlar puraydi ni bahona qilib, muzdek suvdan 2-3 chilak suvni beshimdan quyib oldim. Atiganlik badashqan qurib o'ltirib, jinoyatni tonish vaqtida sal qo'rqib tursammu, har holda ishoratmu qilmay namozimni o'qib oldim. Kichikimdan har Qurban hitda meni namozdan qachon kelar deb yo'limga qaraydigan onamga, bu hitda dadisiz qolgan qizlarimga va ayolimga duo qildim. Hitlikning xushligida cho'nglar eshikdan kirib bo'lgacha nafsi taqildab, kelib qo'limga esiladigan Masuda va jiyanlarim ko'zimga ko'rinib, ko'nglim buzildi. Xiyolimga Qurban hit kunidagi manzara keldi. Hit namozidan keyin shahar odam va qo'y bozorga aylanadi. Esimga G'ulja ko'chalari, Qashqar rastalari, Xotan bozorlari, Qumul yo'llari va Oqsu mahallalarini to'ldirib namozdan qaytgan kishilar, shu kishilar uchun podachilar haydab keladigan to'p qo'ylar keldi. O'ylab baqsam, har yili hit namoziga qo'ylar va odamlar tangla tayyor bo'ladi ekan. Undaqda namozdan yongan odamlarning shu shahar ko'chalaridagi to'p qo'ylardan farqi nima? Qo'ylarning qo'rsqi to'ysi bo'ldi. Uning tili yo'q, ko'ngli yo'q, huquqi yo'q, talablarmi yo'q. Podachi qo'ylarni sotqisi kelsa bozorga haydaydi. Bo'lmasa ig'ildan chiqarmaydi. Qo'ylar podachiga qarshi chiqmaydi, talab qo'ymaydi. Och qolmasa, o'ltirilmasa, ovozmi chiqarmaydi, tipirlamaydi. Bizning qo'ydan farqimiz bor desak, bir kuni hukumat hit namozi o'qilmaydi desa, nima uchunligini so'raydiganga qancha odam chiqar? Tilimiz maktabdan chiqarilganda necha odam qarshi chiqdi? Mashrifimiz cheklanganda qancha odam qarshi chiqqan? Planliq tug'ut sabablik tumanlagan Uyg'ur ayolning rak tug'mas bo'lganligini qancha odam biladi? Yashashnila bilib, yashash huquqini bilmaslik, hit o'ynashnila bilib, hitlash huquqiga ega bo'lmaslik, Xitoy kimligi bilan yashab, Xitoylar bilan barobar yashashni talab qilmaslik, insonga xos qo'ymu, qo'yg'umu. Agar ona tilda so'zlashni kompartiya bergan hitlik iltifotdek ko'rmay, tabiiy huquq deb bilgan bo'lsak, uni qo'g'dashqa hit namoziga mangandek sap tuzib otlangan bo'lsak, Xitoy bizni qurbonlik qo'ydek so'yib yeb ketarmidi? 100 yillardan beri hit namoziga qo'ydek berib, namozdan keyin qo'yni qurbon qilib kaptimiz. Hit uchun tayyorlangani pul, qurbonlik qilingani qo'y bo'lg'achqa,
Ahırda erişilgeni güçlap boptu. Agar yetni azatlık dep bilsek, yetlik azanni hörlük çaqırqı dep agashsak, haqiqiy yet oynashni hörlükka jon tikish dep ishongan bolsak, shuncha yillardan biri qo'ydek surilmagan, qurbonlik qilinmagan, setilmagan bo'latdiq. Biz yet uchun qo'ylarnila emas, hörlük uchun besatimizni, qonmas nafsimizni, hayotimizni birla vaqtda qurbon qilgan bo'lsaqchu, qurbonlik uchun qo'y tayyor qilamiz, bir oylik ro'zat uchun topqinimizni aymaymiz. Ammo erkinligimiz uchun nimani tayyor qildik? Qurbon qilganimiz qo'y tursa, erishganimiz go'sht bo'lmay hurlik bo'ladimi? İbrahim alayhissalomdek ata, İsmoil alayhissalomdek suyumlik o'g'lini qurbonlikqa atamagan bo'lsa, Allohning mo'jizasi bo'lgan ko'k qo'shqar marhamat bo'lib osmondan tusharmidi? Turupla o'zimni qurbonlik qo'ydek his qildim. Chunki qurbonlikda qo'y maqsad emas, vosita edi. Xitoyningmi mendek bir Uyg'urni qurbon qilib, barliq Uyg'urga singdirmoqchi bo'lgani qo'rqinch, bo'ysunish va sadoqat edi. Ularga lozimi mening emas, Uyg'urning aloqazodaligi. Ularning bo'ysundirmoqchi bo'lgani mening emas, Uyg'urning g'ururi. Ularning chaylamoqchi bo'lgani mening emas, Uyg'urning o'z ona tiliga bo'lgan sadoqati edi.